Nega gapsan mashinani? Aha. Yana. Ularni bir video qo'yman. Ular ham sizami? Bil, Nexia'ni ham qilamizmi reklama unda? Yilni nechchi Nexia'ni? Nexia'miz yilni nechchi? 2010. 2010. Bil, Nexia'ni ham qo'yamiz mayli. Nexia 2 la. Xo'p, xachir motorda. Xo'p, konditsioner ishlarmi ekan? Konditsioneri. Konditsionerlar ishlaydi. Xo'p. Rullar gidravlika, yon qismlaridan ko'rinishi, balonlar yegiladigan bo'lsa, balonlar yumshoq balon taqilgan 195 ga 60 15 lik diska balonlar bilan birgalikda. Xo'p, yaxshi. Eshik yopishga qismlarini ko'rinishi super salon, polikbor, chexolbor bar o'rnatilgan, audio sistemalarimizda o'zgartirishlar bor albatta. Yurgani qancha ekan buni? 180 000 km masofa bosib o'tgan, Magic Car bor, video registratorlar o'rnatilgan. Xo'p, yaxshi. Shumka bo'lmagan, orqasi odam yotdi ekan. Metanmi, nima bor aka bunda? Metan qo'yilganmi, nima bo'lgan bu aka? Metan bormi, metan? Kim kiydi? Aka, bu Nexia'ga metan petan qo'yilganmi, nima bor? Propan. Propan deyuribdi. Tabletkami? Yo'q. Ha, bu yoqiga. 65 talik, nechta talik? Qalbasi 65 talik. 65 talik propan metan, propan qo'yilgan ekan. Kraska qanday? Kraska razmoy. Toza hamon joyi. Ha, kamchilik qayerda? Xudoy motor patorlarda kamchilik yo'qmi? Hamma tarafda. Ha, faqat sanashgan. Narx qancha aytyapsiz? 60 deyapsiz. 60 aytib turibsiz. Bermaganingiz? 50. 50 ga bermadingiz. Variant bor? Narx bo'lsa beramiz. Faqat narxga. Barter biror ta mashinaga. To'g'ri kelsa. To'g'risa qanaqa mashina so'rasa bo'ladi. Ko'ramiz-da, keyin buyog'ini qayta. Qanday bo'lsa ham telefon qilsa gaplashilaveradi. Telefon raqamingiz? Telefon raqam. Zlobotka bo'lsam, ja, kimnitsa ham. 70 80 mi o'yin qochib 93lik. 93 kodi bilan. 610 0665. 0665 raqamlariga bemalol qo'ng'iroq qilib bog'lanaveramiz. Mana Nexia 1 so'raganlar uchun 2005-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomashinasi. Motorlariga kelsak, Sonus motorda super konditsioner variantida mashina balon holatlarini tanishtiradigan bo'lsak, yumshoq balonlar taqilgan. Ha, balon razmeri 185 ga 70 13 lik diska balonlar bilan birgalikda. Mashinaning yon qismidan ko'rinishlari mana bu holatda. Salon ichki qismiga keladigan bo'lsak, xo'p, salon eshik yopishga qismlari mana super salonda polik bor, chexol bor, bar o'rnatilmagan, audio sistemalarimizda ko'rinishlari. Yurgani 360 ming kilometr tashkil etyapti. Magic Car o'rnatilgan, video registratorlarimiz yo'q. Xo'p, yaxshi. Aytgancha polik chexollarga aytadigan bo'lsak, chexollar yaxshigina qimmatgina chexollar taqilgan ekan. Shunkamiz yo'q. Eshik yopishga qismlarimizda ko'rinishlari. Xo'p, kenot kolonkalar bilan birgalikda ekan. Kenot kolonkalar demak, normalligini audio chiqarib beradigan kolonkalar bular. Xo'p, orqasiga qaraydigan bo'lsak, metan, temir metan gaz balonlari bor. Zapaska balon kulishidan ko'ra joyida, yechirgan joylari yo'q. Choklari toza, yon qismini ko'rinishi yana bir bor. Kraskasi qanday ekan aka? Kapot uchida bor. Kapot uchida kraska bor. Qolgan joyi toza. Udari yo'q aka? Udari yo'q. Qayerda mashinasi? Denovda o'ziniki. Narxi? 55 deyapti kelishamiz. 55 aytdilar. Bugun bermaganingiz bo'ldimi? 46 ga berilmadi, 55 aytilyapti. Variantga berilmaydi, faqat naqdga sotiladigan avtomashinalardan. Telefon raqamingiz aka? 94 kodi bilan. 469 2836 raqamlariga bemalol qo'ng'iroq qilaverasizlar. Holatlarga keladigan bo'lsak, 1.6 motorda super konditsioner variantidan. Xo'p, egasi. Egasi qatdi. Shekilli mayli. Xo'p. Aytsa kerak, eshik yopishga qismlari, prosta ekan, konditsioner. Hayda bilan. Mashina o'tib ketyapti, shundan biroz yana oldinga olsa, keyin yana davom ettiramiz. Xo'p, bu yerda qanday? Balonlar yangi qo'yilganga o'xshaydi. 183 ga 75 litrli diska balonlar, balon holati normal, sifatli yana turibdi. Aka, konditsioner ishlaydimi? Konditsionerlari ham ishlaydi.
Eşik arka kısımları. Mecikar var mı? Mecikar var. Yürgenin kaç tekneke? 170 km masrafını kalkıp etken. Arka kısmı alçak etken arkanına orada durur. Ortasıdır. Metan gaz balonlar. Sonuçta klinik. Zapas gelip oraya. Zapas gelip özlerinde. Çokları da çıkıp koyduğun göyleri yok. Çokları toza. Kırat kastan deyken. Kırat kastan deyken. Petnosu var. Bu videoda petnoları var. Tepilgen kırakçaları yok. Narkın kança dedi? 55 aytdilar. Bugun bermaganingiz bo'ldi. 49 millionga bermadim. Variant bormi? Gaplashsa bo'ladi. Boshidan qancha pul bor odam sizga qo'ng'iroq qildilar variantga. 70% da bo'lsa pulni qo'ng'iroq qilib beraveradi. Variantga barter bor. Barter yo'q. Faqat variant bo'lsa oldiroq yuboringlar. Qayerda mashinasiga? Sho'rchiniki. Telefon raqamlari 91 kodi bilan. 517'te 99-11 rakamlarıya qo'ng'iroq qilib yuboringlar. Mana Nexia 3 so'raganlarga 2020-yil ikkinchi faslda ishlab chiqarilgan Nexia 3 004 nomerlarda. Nomerlar bilan birgalikda beriladi. Nomerlar bilan birgalikda beriladi. Motor holatlari, ko'rinishlari mana ko'rib turibmiz. Mana o'zi bu yerda ko'rsatadigan hech narsa yo'q. Hammasi yangi mashina, hammasi yangi turibdi. Hop, balonlar Zavodskoymi? 195-ga 60lik 10 turli diska balonlar. Zavodskoy hammasi o'ziniki. Hop. Eshik yopishka qismlarini, ko'rinishlarini ko'rib turamiz. Polik tashlangan, chexol qilinmagan, bar o'rnatilmagan avto sistemalarimizning ko'rinishlari. Yurgani qancha ekan aka? 12300. 12300 km masofani bosib o'tgan. Hop. İçide karoçu özgürtürüş kırdın mı? Yani kaç kayarı gel? Benzinde? Zapaske düşme gel. Zapaske düşme gel. Benzinde yürüptü maşina. Kayarı maşina sakı? Denoldu. Denoldu özünü. Narkı? 92 diye. 92 aytılıp durdu. Bir mekaniz bugün? 88 milyon. 88 milyon. Variant? Variant? Ne madırsan buralarda? Bir variantı bu. Baroylar bosa ozgina pulga qarab tura olamiz, uchi ko'p qaror. Ha, baroylar bosa yetmay qolgan qarab tursa bular. Nu variantga yo'q da, garoj. Yetmay qolganiga bor. Yetmay qolganiga bor shunda. Telefon raqam? 99lik. 99 kodi bilan. 063 063 63 28. 63 28 raqamlariga qo'ng'iroq qilaverasizlar.